Hozir bitta qiziq voqea bo'ldi. Bitta obyektga kirdim. 20 yillik o'rtog'imni ko'rdim. Ular gips yopishtiradi, tiyagi gips. Endi oyoq shunaqa varikoz bo'lib ketdi. Endi ular faqat tikka turib ishlagan uchun nagruskada ishlagan, oyoq bo'rtib ketgan varikoz. Ko'ribchi qo'rqib ketdim, borman uni ko'rib. Shunda bitta gap gapirgim kelib qoldi-da. Mana shu uyda ustida ishlatayotgan hamma eshitayotganlarga iltimos, uylardagi ustalarni hurmatini joyiga qo'yinglar. Osh-ovqatini yaxshilab beringlar. Pulni o'z vaqtida beringlar. Uni ishida ayb qidirib, uni pulini kam berib yoki skidga so'rab, ularni qiynamanglar. Sababki ular sizlarning uylarda o'zining sog'lig'i 0.01% bo'lsa ham sog'lig'ini tashib ketadi. Chunki ular biz ishlatayotgan narsalar hammasi zararli ximiyat narsalar. Like, kraska pushti quritish ehtimoli katta bo'lgan narsa. Soch to'kadi, oshqozon funksiyasini buzadi. Allergiyani qo'zg'atadi changga. Hamma sement suxoy spagilyovkalar даже qorganingizda changigani o'zi zarar. Zaxrada ishlanadi, bilsanglar agar. Atapleniya yoqilmagan paytda ishlanadi. Bular revmatizm olib keladi. 40-45 dan o'tgandan keyin odam sog'lig'i yomonlashish boshlaydi ustalarning ko'pida. O'shaning uchun iltimos, mana shu